Barchaga assalomu alaykum. Bugun Xudo sizlarga 14 kunlik umra ziyorati haqida to'liq batafsil narxlari bilan yoritib berishga harakat qilamiz. Bugun Safo Marva ofisiga egamiz. Safo Marva o'z litsenziyalariga ega qonuniy firmalardan mana shu iyun tugab, mana Xudo iyul oylariga bormoqchi bo'lib rejalashtirib turgan akalarimizga Xudo Allohim shu reyslarni tezlashtirib, ilohim tezroq chaqirsin. Bugun mana narxlamalarni ham o'zlaringiz ko'rib boxabar bo'lasizlar. Albatta oldindan bitta like bosib qo'ying. Bugun bizga yaqindan yordam beradi Safo Marvada ish boshqaruvchi menejerlardan Abdulboriy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum avvalambor hammaga. 45 gradus issiqda xalq xizmati charchamayapsizlarmi? Rahmat Allohga shukr. Xo'p, mana endi hozirgi kunda 14 kunlik aka bizda faqat standart paket dedingiz. Hop, reyslar ham prямой reyslarda Xudo xolasa. Birinchi o'rinda mana yurtdoshlarimizdan nima dokumentlar kerak bo'ladi? Xo'p, birinchi o'rinda yurtdoshlarimizdan shuni so'rab qolamizki, zagram pasportinglarni tayyorlab qo'yishinglarni. Haligi plastik pasport bo'lmaydi. Yo'q. Shunisiga hushyorroq bo'lib, oldindan harakatlarni qilib qo'yinglar. Vizalar qanaqa bo'ladi? Vizalarini pasport bizga pasport bersa bo'ldi. Bu yog'ini o'zimiz o'zlaringiz tayyorlab berasizlar, Xudo xolasa. Gap yo'q. Ana endi hozirgi birinchi o'rinda yurtdoshlarimizdan ko'proq so'ralayotgan narsa masofa so'ralyapti. Ya'ni Makka Mukarramada Gasnisa bilan Haramda masofasi qancha, Madina Munavvarada Gasnisa bilan Haramda masofasi qancha? Chunki yosh kattalarga birinchi o'rinda masofa qiziq. To'g'ri. Bizda standart paketlarimizda gastinsalarimiz 2 kilometr bo'ladi Makkada. Madinada Masjidul Nabaviyga shu 200 metr, 300 metr ikkinchi qatordagi gastinsalar qilib beramiz inshaalloh. Mana hurmatli vatandoshlar, endi hozir ko'pchilik vodiydan reyslarimiz qo'yildimi? Mana yaqindan 1 oy oldin ham iyun oyida ham vodiydan polniy reyslar yo'q, Toshkentdan edi asosan. Hozir qayerdan reyslarimiz bor? Xo'p, hozir Andijondan, Namangandan, Farg'onadan, Samarqanddan, Toshkentdan reyslarimiz bor. 5 ta viloyatdan reyslarimiz yo'lga qo'yildi, Xudo xolasa. Xo'p, mana hurmatli vatandoshlar, siz qayerdan uchmoqchi bo'lsangiz, yana ham sizga yaqinroq bo'ldi. Voqa tomonidan ham Toshkentga kelishlaringiz ham shart emas, chunki Samarqandda o'zidan prямой reyslarda eng qizig'i payshanba kunga reyslari bor ekan. Xudo xolasa, prямой Samarqand Madina uchadigan bo'lsangiz, mana shu birinchi jumani Madinada o'tkazib, keyin Makka Mukarramada, Xudo xolasa, Allohim mana shu tomonni ham to'g'rilab qo'yibdi. Xo'p, ana endi 50 boshli xizmatlarimiz qanaqa? 50 bosh xizmatlarimiz, Xudo xolasa 50 boshlarimiz malakali. Shu 14 kun davomida birga yurib, ular O'zbekistonga qaytguncha, ziyoratchilarimiz qaytguncha shular bilan birga yuradi. Xudo xolasa tashab qo'ymaydi. 14 kun davomida kun-tun birga. Xo'p, agar siz ota-onangizni jo'natmoqchi bo'lsangiz, aka, mana yana bitta Xudo xolasa qulaylik, ya'ni bilmagan narsalarni Xudo xolasa so'rab, haligi ibodat qilishaveradi, chunki 14 kun davomida faqat birga bo'ladi. Xo'p, hozirgi kunda ko'pchilikka baribir ibodat bo'ladi birinchi o'rinda, keyin sayohatlar ham so'ralyapti. Qanaqa sayohatlarimiz bor Madinada, Makka Mukarramada? Xo'sh, Madinada ziyoratlarimiz bor. Uhud tog'i, Xurmo bog'i, Qiblatay masjidi, Qur'on zavodi shu yerlarga olib boriladi. Keyin yana bitta narsa, Ravzaga ham albatta olib kiramiz biramizga. Ayollar ham olib kiriladimi? Albatta. Keyin Makkada ham ziyoratlarimiz bor. Makkada Hiro g'ori, Savr g'ori, Arafat tog'i, Muzdalifa, Jamarot, Hadicha onamiz maqbarasi, Qizil dengiz, shunaqa ziyoratlarga olib boramiz Xudo xolasa. Xo'p, Abdulboriy, o'zi mana 14 kunlik standart paket deyapsiz. Necha kun Madina Munavvarada bo'linadi, necha kun Makka Mukarramada? Xo'sh, Madinada 2 kecha 3 kunduz bo'linadi. Qolgan kuni albatta Makkada bo'linadi. Taomlari-chi? Taomlarimiz Madinada 2 mahal, Makkada 3 mahal. O'zimizda o'zbek milliy taomlari bo'ladi. U yerda Makkada o'zimizning povurlar bor, o'zimizning oshxonadan ovqatlar chiqadi inshaalloh. Ana hurmatli vatandoshlar, Xudo xolasa o'zimiz o'zbek tilida bemalol buni bering, uni bering deyaveradi. Xo'p, endi qarang, yurtdoshlarimiz orasida o'tgan yili borib kelganlar bor. Ya'ni bularda vizasi bo'lishi mumkin. Bular ham boradigan bo'lsa bir narxlaridan chegirma bo'ladimi? Albatta, vizani pul ayirib yuboriladi, Xudo xolasa. Vizani pulini o'tib beriladi. Xo'p, yana bitta dolzarb mavzulardan nimaga desangiz, bizni ko'rayotganlar orasida yosh kattalar ham, o'zimiz tengqurlar ham hozirgi kunda og'riqchang bo'lib, kunlik dori-darmonni ichib yurganlar bor. Demoqchi bo'lganim, Safo Marvani birinchi yordam ko'rsatgani doktor hamshiralari bormi? Albatta, bu yerda doktorlarimiz bor, birinchi yordam ko'rsatgani. Ularda ham yetarlicha dori-darmonlar bor, Xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Keyin surunkali dori ichib yuradigan odamlar shu shifokor retsept bo'yicha olib kelsa ham bo'ladi o'zi.
Ana, hurmatli O'zi bilan vatandoshlar, dorilarni. bemalol Xudo xolasa Safo Marva o'z litsenziyalariga ega qonuniy firmalardan agar sizga yana ham qiziqroq bo'ladigan bo'lsa, shunday ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operator sizga yana ham batafsil ma'lumot beradi. Xo'p, ana endi qarang. Xo'p, yurtdoshlarimizni ham ko'p kuttirmaylik. Iyun oyi уже tugab, iyul oyiga, lasiga уже reyslarni qabul qilyapmiz dedingiz. Narx-navo nech puldan hozir? Hozirgi paytda narx-navolarimiz 1100-1150 atrofida. Aha. Yana biz operatorlarga telefon o'sha ekrandagi raqamlarga telefon qilsa yana ham to'liqroq ma'lumot berib kelishtirib narxlarni chiroyli qilib beramiz xudo xohlasa. Ya'ni hozir ko'pchilik bo'lib boramiz deb turib haligi chegirma qilamiz deyish shart emas ekan. Agar siz o'zingiz ota-onangiz bilan bormoqchi bo'lsangiz ham telefonsiz bo'lsa narxlardan kelishtirib berishaverar ekan. Endi Abdulboriy ziyoratchilarimizga firma tomonidan ketayotganda va qaytayotganda nimalar beriladi? Xo'p, ziyoratchilarimizga ketayotganda sumka, bejik, shunga o'xshagan narsalar beramiz. Hamma firma beradi buni ham. Biz ham beramiz, xudo xolasa shunaqa narsalarni. Qaytayotganda 5 litrdan zamzam suv beramiz, xudo xolasa. Aha. Bu ko'pchilik aytadi, biz Qur'on kitobi ham olib keldik deyiladi. Shu sizlarda ham bormi? Qur'on kitob u shunaqa narsaki, biz tomonimizdan beriladigan narsa emas. Aha. Qur'on kitob shu Qur'on zavodiga kirganda Saudiya tomonidan Saudiya Qur'on zavodi tomonidan beriladigan narsa bu. Xudo xolasa nima deydi? Har bitta kirgan ziyoratchimiz u yerga kirib Qur'on kitob beriladi, xudo xolasa. Undan muammo yo'q. Lekin olib kiriladi, xudo xolasa. Manaqa narsa, yana olib kiriladi deb, ya'ni 100% va'da berib olmaymiz. Qur'on zavodi ochiq bo'lsa, albatta olib kiriladi. Olib kiriladi. Ba'zida bekik holatlari ham bo'ladi. Bekik emas paytlariga to'g'ri kelsa, inshaalloh olib kirilaveradi. Xo'p, Abdulboriy hozir mana narxlar $1150 deb baholabsizlar. Xudo xolasa, akalar ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, qolgan ma'lumotni operator beradi. Narx-navo 12 ta viloyatga bir xilmi? Albatta. 12 ta viloyatga bir xil. Ulardan tashqari qo'shni respublikalardan, Tojikiston, Qirg'izistondan ham endi o'zbeklarni qo'shni turamiz-ku baribir, to'g'rimi? Qarindosh urug'lari bo'ladi. Bular ham qo'shni respublikadan boraman desa, narx-navo qanaqa? Bir xilmi? Bir xil, hech qanaqa farq qilmaydi. Farq qilmaydi. Albatta. Ana akalar, agar qarindosh urug'ingiz bilan bormoqchi bo'lsangiz, ular boshqa davlatdan bo'lsa ham, bemalol telefon qilsangiz, narx-navo bir xil chiqaverar ekan. Billa-billa xudo xolasa ibodat qilib kelinaveradi. Xo'p, narxlari asha $1150 dan ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, operator sizga yana ham aniq qilib ma'lumotlarni beradi. Endi hozir ko'pchilik aytayaptiki, men boradigan bo'lsam, ota-onam bilan alohida turgandan bir biratda alohida xona qilib turishimizni iloji bormi degan savollar bor. Bunga Safo Marva yordam beraladimi? Albatta qilib beramiz. Inshaalloh bundan muammo yo'q. Bizga aytsa bo'ldi, bajaramiz. Xudo xolasa mana oilaviy bormoqchi bo'lsangiz, telefon qilasiz, imkon boricha xudo xolasa qilib berilaverar ekan. Abdulboriy bizni musofirdan ko'rayotgan aka-uka, opa-singillarimiz bor. Ular ham men ota-onasiga telefon qilib, shunaqa mana pul jo'natdim, boringlar desa, "Ke bolam" deb turib bormaydiganlar ham ko'pda. Endi sharoitdan kelib chiqib, lekin bular surpriz qilmoqchi bo'lib, mana ekrandagi nomerga operatorga telefon qilsa, sizlar tomonidan shu biletlarni yo'liga qo'yib, hamma dokumentlarni qilib berishning imkoniyati bormi? Albatta, bizga aloqaga chiqsa, biz albatta chiroyli tarzda sertifikat qilib, ota-onasiga topshiramiz. Ana akalar, xudo xolasa musofirda yurgan bo'lsangiz ham imkoniyat bor. Bemalol ekrandagi nomerga telefon qilsangiz, sizni keyin Telegram gruppalariga ulab qo'yadi. Ota-onangizni qanday qilib yurganlarini xudo xolasa 50 boshlarda o'zi syomka qilib, rasmlarni ham tashab boradi. Ota-onangiz o'zi misol uchun telefonga tushunmagan taqdirda ham. Hurmatli vatandoshlar, agar sizda ham hozir mana shu paytda qanaqadir savol tug'ilib qolgan bo'lsa, shu savolni kommentariyga yozib qo'ysangiz, biz sizga keyingi safar shu savollarga ham javob olishga harakat qilamiz va sizga 14 kunlik umra ziyoratlari qiziq bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, kunlik yangi narx-navolarni ham xudo xolasa ko'rib borasiz. Safo Marva o'z litsenziyalariga ega qonuniy firmalardan va yana bitta narsani hisobga olib qo'ying, reyslar, pryamoy reyslar bo'ladi. O'rtada perisadka bo'lmaydi. Jicha arzonrog'iga olib ota-onamizni qiynamaylik, hurmatli vatandoshlar. Xo'p, Abdulboriy yurtdoshlarimizga oxirgi so'zlaringiz bo'lsa? Xo'p, hammanglar joninglar sog' bo'lsin. Menimcha hamma savollarga yetarlicha javob berdik. Allohim hammamizni chaqirsin, xudo xolasa Allohga oson, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.